Xabaringiz bor, Amerika Qo'shma Shtatlarining Michigan davlat universiteti vakillaridan iborat delegatsiya mamlakatimizda bo'lib turibdi. Tashrif doirasida asosan qishloq xo'jaligi tizimidagi hamkorlik ko'zda tutilgan bo'lib, bu yo'nalishda Toshkent davlat agrar universiteti bilan sohaga oid ko'plab bitimlar va kelishuvlar tuzildi. Mehmonlar 5 kun davomida mazkur oliy ta'lim muassasasi faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Shuningdek, meva va sabzavotchilik, uzumchilik tarmog'ini rivojlantirishning dolzarb masalalari mavzusida tashkil etilgan Respublika ko'rgazmasida ham ishtirok etdi. Mamlakatimizning turli hududlaridan kelgan yosh fermerlar hamda iqtidorli talabalarning ilmiy amaliy faoliyati o'rganilgan tadbir tafsilotlari bilan hamkasbim tanishtiradi. Meva sabzavot yetishtirishni yanada ko'paytirish, uni sifatli tarzda aholiga yetkazish hamda eksport qilish. Bu yo'nalishda yosh fermerlarning faoliyatini qo'llab-quvvatlash eng muhim masalalardan. Shu bilan birga, Yoshlar ittifoqi, Yosh fermerlar kengashi hamda Toshkent davlat agrar universiteti hamkorligida o'tkazilgan ko'rgazma va unda AQShning Michigan davlat universiteti vakillari ishtirok etayotgani, mazkur tizimda tahsil olayotgan talabalarni ham yanada ruhlantirishi tabiiy. Zotan tadbir davomida ishtirokchilar mehmonlarga o'z faoliyatlari yuzasidan to'laqonli ma'lumot Men Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidan Zuloxa momo fermer xo'jaligi rahbariman. Yosh fermerlar kengashi tomonidan mana shunday konferensiyalarga qatnashib, o'zimni malakamni oshirishimga qulay imkoniyatlarni yaratib berishmoqda. Ko'rgazmada rivojlangan davlatlar tajribasi asosida bog'lar va tozalarga ishlov beradigan, sabzavot va kartoshka urug'larini ekadigan, yig'ishtirib oladigan texnikalarga, fermer dehqon xo'jaliklariga yoqilg'i moylash mahsulotlari, mineral o'g'itlar, urug'lik yetkazib berish, kasallik va zararkunandalar qarshi kurashish masalalari bo'yicha ilmiy izlanayotgan yosh talabalarning taklif va tavsiyalariga alohida e'tibor qaratildi. Mehmonlar tashrif doirasida universitetning tajriba maydonlaridagi yilqichilik, baliqchilik yo'nalishlarida olib borilayotgan ishlar bilan tanishishdi. It's a very impressive operation here. 5 kunlik o'rganishlarimizda O'zbekistonda qishloq xo'jaligi keng taraqqi etganligiga guvoh bo'lib turibmiz. Albatta, bu sohada rivojlangan mamlakatlar juda ko'p, lekin sizning yurtingizdan ham o'rganadiganlarimiz bor. Ayniqsa chorvachilik va yilqichilikni olaylik. Eng zotdor otlarning turini ko'paytirishda ilg'orsiz. Yoki baliqchilikni aytadigan bo'lsam, bu yo'nalishda ham hamkorlik qilish niyatidamiz. Delegatsiya a'zolari yer uchastkalarida bo'lishib, meva sabzavotchilik yetishtirish tizimini o'rgandilar. Qishloq xo'jaligi sohasida olib borilayotgan ishlar amaliyotda qo'llanilayotganligiga e'tibor qaratishar ekan, jahon tajribalaridan kelib chiqib, maslahat va tavsiyalarni ham aytib o'tishdi. Sizning diyoringizda va bizning Michiganda ham meva sabzavotchilik, xususan olma turlarini yetishtirishda uchraydigan ayrim zararkunandalar, kasalliklar borligi va ularning bir xil ekanligini ko'rib turibman. Bu antraknoz bakterial kasalligi deb nomlanadi. Unga qarshi kurashish va turli dorilarni tayyorlashda hamkorlikda ish olib borishga ham kelishib oldik. Sababi, bu yerlik mutaxassislar ushbu kasallikka davo topishda izlanishlar olib borayotganligini ko'rib, ushbu yo'nalishga biz ham qo'shilish niyatidamiz. O'ylaymanki, birgalikda yechim topamiz. Yakunda ikki mamlakat vakillarining sohaga oid o'zaro kelishuvlarga asoslangan memorandumlar imzolandi. Unda turli bitimlar qatorida har yili universitet o'qituvchi va talabalarning hamkorlik yo'lidagi amaliy tashriflari ham o'rin olgan.